Azizler, mening yurtum telekanalda aman aman dasturi devam etadi ve biz yaxshi kayfiyatda, yaxshi niyatlar bilan ko'rsatuvimizni devam ettiramiz. San'atxon, o'rningizni bilib o'tiring. Mehmon kelyapti, mehmon kelyapti. Hozirlik ko'ryapman. Mehmon keladi, ha? Mehmon keladi. Nima damladingiz? Qahva tayyorlab qo'ydim, chunki bu inson qahvani juda ham yaxshi ko'rib ichadi. Qayerdan bilasiz? Balki ko'k choy ichadilar, balki qora choy. Menga ishoning, shu safar menga ishoning, va? Xo'p, xo'p, xo'p. Unda ko'p kuttirmasdan, muxlislarimizni ham ilhaq qilmasdan ularni studiyamizga taklif etsak. Mahoratli teleboshlovchi, ham xonanda, bizning hamkasbimiz Tolibjon Isroilov. Kutib olamiz sizlarni. Assalomu alaykum Tolibjon aka. Alaykum assalom. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xushvaqt bo'linglar, xushvaqt bo'linglar. Ay, yashay omon-omon bo'lasizlar. Didor sirinda qarang, ko'rganimizdan qanday yaxshi. Kayfiyatimiz ko'tarildi. Go'zal shunam studiya yana qahva bilan kutib olishsiz. Men so'ramoqchi edim, menyumizda sut, qaymoq, qatiq, ko'k choy, qora choy, qora kofe, sutli kofe bor edi. Bir latifa bor, lekin ayta olmayman, keyin kimdir boshqalar aytib beraman. Hozir qaysidir restoranga kirsangiz, ofitsiantlar har xil darrov nimani beradi-yu menyu, ya'ni ro'yxat bo'yicha keyin o'zingiz aytingsa, birinchisiga chuchvara, sho'rva, tabaki. Ikkinchi ovqatsi deb. Kimga o'xshab? Yashang. Qahva bu zo'r, men yaxshi ko'raman. Kunda bir marta qahva. Endi ko'cha salqin, sovuq, shuning uchun issiq qahva bilan sizni kutib olishni niyat qilgan edim. Qandoq go'zal, qandoq go'zal. Sog' bo'ling. Kerakli joyga kelibman o'zi. Ko'p-ko'p kelib turibman. Endi Tolibjon aka, suhbatimizni boshlasak, bugungi suhbat o'ylaymizki, siz uchun ham, biz uchun ham, qolaversa eng asosiysi muxlislarimiz uchun ham qiziqarli kechadi. To'g'ri. Sizni biz bo'yinbog'siz boshlovchi sifatida qabul qilganmiz. Yaxshi ma'noda. Ha, ya'ni jiddiy emasdim ona. Erkin boshlovchi sifatida qabul qilganmiz. Boshlovchilikda ham o'ziga xos bir imijingiz bor, kiyinish uslubingiz bor. Misol uchun siz ham boshqalarga o'xshab bo'yinbog' taqib efirda assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar deyishingiz mumkin edi aslida. Bundan qochgansiz. Ha. Birovning qo'shig'ini so'ramang, birovga o'xshagim kelmaydi. Qilichbek Tojiyev. Mana javob. Shunchaki birovga o'xshagim kelmagan. Bizi davrimizga qadar diktorlar, suxandonlar maktabi bo'lgan. Ma'lum, mashhur va muqim, siz aytganda o'sha bo'yinbog'da. Sizlar buni yaxshi bilasizlar, lekin tomoshabinlar, bugun avlod o'zgaryapti, yoshlar. Shuning uchun tushuntirib beraman bizni farqimizni va bizgacha bo'lgan maktabni. Deylik, vazifa berildi o'sha davrdagi boshlovchilar yoki suxandonlar MyFi telekanalda. Unda shunaqa e'lon bo'lgan. Bo'yinbog'lar hammasi, lekin hamma suxandonlar istarali bir-biriga juda ham o'xshashardi. Ayollarni soch turmagan bir xil, popkari, yigitlar hammasi bir xil. O'sha assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Siz MyFi telekanalini tomosha qilyapsiz. Soat 8 dan 30 daqiqa o'tdi. Omon, omonni boshlaymiz. Xuddi shunaqa bo'ldi. Endi keyin zamon aylandi, mustaqillik bo'ldi. Biz keldik, bizga keldik. Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Yaxshi, yaxshi yotib turdinglarmi? Kechirasiz, ko'chada sal shamollanib bahor bo'lib qoldi. Ta'sir qildi shekilli. Demak, biz uyg'ondik. Bu soat 8 dan 5 daqiqa o'tdi. Egirda assalomu O'zbekiston. Da-da-da-dam. Musiqalar bo'lar boshda jonli bo'lar, keyin ma'lum muddatdan keyin ozgina shu vaziyatlar tufayli keyin yozuvga o'tib ketgan boshda jonli bo'lar. Xuddi shunaqa bolalikda ko'rardik o'sha. Albatta. Endi yulduzli onlar haqida gaplashamiz. Har bir ijodkorning faoliyatida bo'lib o'tadigan davr. Siz mana shu jarayonni qachon his qilgansiz? Men hech qachon o'zim yulduz his qilmaganman, lekin san'at qilishim. Hech qachon o'sha yulduz bo'lgan ekanman. Ich-ichingizdan baribir. Lekin faqatgina omadli fursatlar bo'lgan deb hozir qarayman. Hozir ham yo'qman, lekin o'zimda hozir o'ta nokamtar bo'lib ko'rinmay, ya'ni o'ta kamtarlik, o'ta nokamtarlik aslida. Rostdan o'ziga vaqt hech qachon men yulduz bo'ldim, yulduz ekanman degan tushuncha bo'lmagan. Lekin mashhurlikka intilmaganmi? Xohish bo'lgan. Mashhur bo'lishni istamagan ijodkor yo'q. Bu tabiiy xohish bo'lgan, lekin mashhur bo'lib ketishim kerak, hamma men bilan bo'lish kerak, hamma meni yaxshi ko'rish kerak degan tushuncha umuman bo'lmagan. Hammaga yoqishni umuman istamaganman. Bu ham noto'g'ri aslida. O'shanda lekin bu g'oya to'g'ri noto'g'riligini bilmagan holda to'g'ri yo'l tutib yashaganman. Shunchaki
Assalom O'zbekiston boshlangan paytlar ungacha men programmalar dasturlar o'qiganman-ku. Assalomgacha ham talabalik yillarim, G'azalxon yoshligim, Telejarida degan ko'rsatuvlar bo'lar. Telejarida bu jarida u payt mustaqil degan jurnal. Tilimizni ham o'zgartirdik. Oliygoh, mana institut qayyora. Xullas shunga o'xshash ko'rsatuvlar juda ko'p, navbatchi ko'rsatuvlar, G'azalxon yoshligim, juda ko'p ko'rsatuvlar olib borardim. Ijodingiz e'tirofga loyiq. Kim ko'ngildan? Yaqinda meni hamkasbim kelgan ekan. Bizda qiz o'rtoq degan tushuncha bor-ku. Birga mana siz ikkalangiz tandim. Biz Guli bilan shunaqa bo'lganmiz. Ikrova bilan. Keyin Guli yoshlar ochilganda davr o'tib ketgan. Assalom, ungacha mana G'azal yoshligim shunaqa birga olib borardik Guli bilan. Guli baravar shu bosh mana shunaqa sizlar kabi tortishib masalan, g'arb adabiyoti, g'arb teatrlari zo'r bilardi. Men rejissor edim sohibish, lekin masalan tortishib, endi o'sha nima uchun aytayapman? Yaqinda Gulixon chiqqanda ko'rdim. Keyin undan keyin kelamiz, sizlar quloqlaringizni rosa qizdirdik. Aytdim, 4-5 ga qizdirdingiz. Chap quloq qizdirdi. Chiroyli bo'ldi. Chap quloq qizdi nima bo'ladi? Yomonlashgan bo'ladi. Yo'q, hazillashyapmiz. Biz yomonlamadik. U nima dedi? Qarat olib vaqt o'tyapti do'stim. Har qanday yaxshi. Shunaqa shinam, chiroyli joyda masalan olib borishyapti. Biz chiroq qo'yguncha dod voy qilib, kameralarimiz katta dedi. Operatorlar sal chalqozi kamera tepaga qarab ketib qoldi. Sumkasini osib qo'yganda kamera bo'lardi-yu. Kameranim do boshqaradigan qo'li bor. Hali sumkasini osib qo'yib olganda keyin bir chekamanmi deb chiqib ketdi. Kamera tepaga qarab ketdi. Bizning operatorlarimizga emas, o'tirib ishlashadi, qarang. Oldingilib. Ey, yon boshlaban. Albatta, albatta. Bilamiz, siz samimiy insonsiz, ajoyib bir ijodkorsiz, albatta. Mahoratli, o'zini ishini ustasisiz. Boshlovchilikda. Endi xonandalikda ham chiroyli ovozingiz bor. Shirali, yoqimli, mayin ovozga egasiz. Qaysidir bir intervyuingizda men onam uchun kuylagan edim degan ekansiz. Shunaqa, shunaqa san'atxon. Avvalo rahmat, meni shanimga yaxshi gaplar aytyapsizlar, xursandman juda. Bizda bor shu. Bor shu. Boshqacha yo'q. Yo'q. Albatta men bolalikdan kuylaganman. Quymoqloq bo'lganman, onamning vujudida yaxshi onam ishlamanda bo'lganlarda. O'zi o'qimaganda, lekin mana shu lutfiylardan bilganim, satrlar bilan maqollarni zo'r bilar. O'zbek maqollarini endi tesha tegmaganlar bor. Bobom baxshi bo'lgan, bobom. Mana qonda bor ekan. Bobom baxshi bo'lgan, lekin sobiq tuzum davrida biz bobomni baxshiligidan uyalardik. Nega? Yog'ochdan, tol yog'ochdan yo'nilgan do'mbirasi xunuk ko'rinar, bo'yalmagan, laklanmagan bo'lardi-yu, oq yog'ochda. Oddiy. Oddiy. Ikkitagina och ichakdan tortilgan tori bo'lardi. Bundirim birdim, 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 anaqa o'termal aytsa, g'ashim keladi, chunki biz unda abba buni emlardi eshitgan. Buni bu deb asli bahor originalda eshitganmiz o'sha paytlari. Endi shu o'tgan shekilli, lekin shu san'at yo'nalishi bo'yicha o'qidim, qo'shiqchi bo'lishimni ona rahmatli istardilar. Tolibjon Badinovga havas qilib otimni qo'yganlar. Tolibjon Badinov degan xalq hofizi bo'lgan. Xullas, boshlovchi bo'lgandan keyin istihola qildim. O'sha sizni yaxshi ko'radigan bir xonanda, maqomchi opa, men studiyada qo'shiq aytayotganim kirib qolgan. Yaxshilikkami yo palakat bosibmi? O'sha, "Nima yapsan? Qo'ysang-chi" deb, masalan, boshlovchi bo'lib kecha mahallamizda yetibdi, bolasi chiqdi. Boshlovchi, "Nima qilasan qo'shiq aytib?" degan kelayotgan bu maqomchi bir narsani bilar, to'g'ri gapdir deb kulayman qo'yganman. Hozir har doim aytaman, "Sen sababchisan." Keyin onam rahmatli juda ham istardilar. Shu betob bo'ldilar kasetaga, paytlar 98-99 yillari tanovardi sumbila bilan aytiladigan variantini. Qashinqora qara ko'zlazgi, keyin shular nima qilganman, 2-3ta rash degan qo'shiq, keyin to'linoy degan qo'shiq. Xullas shu onam uchun aytganman. Keyin shu onam mastoyil ixtiyori, xohishi, mehri bo'lgan shekilli tarqab ketdi. Tolib aka, endi bizda qiziqarli savollar bor. O'z nomi bilan qiziqarli savol. Umid qilamizki, javoblar ham shunga monand. Bir qaynoy ichida bo'lish kerak, hazilomiz javoblar. Endi Tolib aka, ko'rsatuvingizga kelaman deb otni kallasidek va'da berib, o'sha aytilgan paytda, aytilgan soat daqiqalarda hamma tayyor, kamida 10-15 ta ijodkorlar, operatorlar, rejissyor, o'zingiz, mualliflar, muharrirlar kelmagan paytlar bo'lganmi? Bu paytda endi bo'lyapti. Yo'l tutyapsiz. Hech qanday yo'l tutmayman, ha, shuda deb qo'yaman. Bo'lishi shu. Mana yaqin bilan yondoshadi. Yo'q, juda ham yaqin qadrdon do'st san'atkorimiz, o'zi juda man chiqaman deb eshilib, to'lg'onib juda
nimalar bo'lib ketdi-da o'sha kuni kelmadi. Juda ham soz edi. Xo'p, fonogrammada kuylayapsiz. Birdaniga texnika pand berdi. Vaziyatdan qanday chiqasiz? O'sha jonli ijroda davom etasizmi yoki davradagilarni suhbatga chorlaysizmi? Ozgina jonli ijroda davom etib, so'zlar esimdan chiqib qolsa, bu yerga sher ber, bu yerga improvizatsiya, bu yerga yo'lni topam. Juda ko'p bo'lgan bunaqa narsalar. Masalan, menda eng qiziq voqea nima bo'lgan? Undan ham dahshatli. Xorazmcha ko'p qo'shiq aytaman-ku va ortiq akam ustozim, ortiqodajon hamma qo'shiqlarni aytaman. Dilbar qo'lunda sozi, har nog'lasindan ozi. Hey. Aha, aha, hey. Ah, hey. Yoki o'sha keldi-da muxlis shu bizi texnik bu texnika bo'yicha yordam beradigan iPadchi ukamiz bor. Sal o'sha vujudida suv ko'p. Hayolam juda degani, o'zini ketikmas. Kelishdi, iltimos olib aka Xorazmga ayting, nimani aytib bering, ikkimiz yonganimiz boshqacha degi orqa gap qo'yib, albatta aytaman, shu qo'shib, shu o'zi biz biladigan. 14-chi masvarat 14, ikkimiz yon qarab hech 14-chi qo'ymaydi, bir qo'shiqlarim tugal. Ha İkimiz oynayıp külüp muhabbetin otuda ikimizni koysun deyip çözüp durum ben. Yan genimiz başkaça on torunu basmış. Hiç basa Hamit'te bazım tabi de basa Allah Allah. Ya baba. Arapça koşuk. Lekin odam bilan so'radim. Hamma gurullab o'ynab ketdi. Men hech qanday to'g'ri. Papori qilgan deb o'ylaganda. Hamma chiqib o'ynab bir qator netdi. Keyin nima uchun aql qilding desam, siz menga 14 dedingiz. 14 bu qo'shiq ekan dedi. Ha, o'zing farosating bilan. Aytib turibman-ku. Ikkimiz yangi boshqachani topdi bo'lmasa. Men aynan o'sha raqamni qo'yishingizdan emas. Yashang. Davom etamiz. Davom etamiz. Olomon ichida sizni tanimay qolishdi. Biroz g'alati bo'lasizmi yoki oddiy holda qabul qilasiz? Olomon bo'lsa buni tabiiy qabul qilaman. Olomon nima uchun tanish kerak? Xalq boshqa. Lekin menga meni tanidi tanimaslar umuman muhim emas. Muhimi qashqa chaqqanda ham bo'lmaydi. Endi Tolibjon aka, bilamizki siz Tolibjon Isroilovsiz. Mabodo sizga adashib Isroil aka deb murojaat qilsangiz. Va doim shunday murojaat qilasiz. Xursand bo'ldim. Isroiljon deydi. Mana Jizzaxda yaqinda yangi yilda bordim. Shunaqangi chiqdik. Nima odam advokat bo'lgan ko'p yillik boshlab berib, tadbirimizni bugun olib borish uchun Toshkentdan Suxonov Isroiljon dedi-yu familiyamni topaman. İsrailcan kegelledi. Doğru doğru Talibov Talibov dedi. İsrailcan dedi. Ben de yapıyorum bana. Azımcan, azımcan, azımcan. Bence hem de İsrailcan dedi. Daim. Bir peride kürsat ularım diyeyim hatta bana. Mesela Azımullah Hanım'a oturup bir kürsat haber yapmış. Başla onu geçe İsrailcan bilersin. Mullah Hanım'a Mullah Hanım'a. O kemal ya geçer az başla kadar dedi de İsrailcan. Siz kimge avaz verirsiniz? Dikkat qilin. O'zim ovozim past. Yulduz Usmonovaga ham yoki Ozoda Nursaidovaga ham. Ikkalasi ham yaxshi san'atkor. Hop, tanlash imkoniyati. Nega endi ikkalasiga? Ikkalasiga. Ikkalasiga ham, ikkalasi ham yaxshi ijod qiladi men uchun. Albatta Yulduz tajriba, yosh sifatida yosh ulug'roq. Nihoyatda biz Yulduz bilan konsertlarda har ikkalasini ham eng zo'r paytdagi konsertlarda boshlovchi bo'lganman. Har ikkalasida ham eng omadli, chiroyli konsertlarda boshlovchi. Har endi hozir masalan mana ko'pchilik Yulduz shunos deyshadi, chunki Yulduz bizdan katta bo'lgani uchun bolalik bolalik emas, o'sha o'spirlik davrida uni qo'shiqlarini ko'p eshitib, ko'p ana qilib, ko'p viloyatlarda boshqa ko'p chetdagi tadbirlar, gastrollarda ko'p bo'lganmiz. Shuni. Ozoda keyin bizdan yosh. Ozoda bizdan yosh bo'lgan singlimda qarayman. To'g'ri, to'g'ri. Tolibjon aka bugun maza qilib, dildan suhbatlashdik. Tugadimi? Hazir sizlar. Bugunchalik shu desam. Yana bir yil kutaman men. O'tgan yili dekabrda chaqiruvdingiz. O'tgan yili umrim omon-omonni kutishni o'tkazyapti. O'tgan yilgi suhbatimiz ijtimoiy tarmoqlarga qo'yilgan, YouTube tarmog'ida bor va mana shu izohlarda nega kam suhbat qildingiz deb ko'p izoh yozib qoldirishgan. Biz mana shu izohlarni inobatga olib sizni yana taklif qildik. Umid qilamizki, o'tgan safar bir xil kiyingandik. Endi bu gal istisno bo'ldi. Oilangiz baxtli. Bir narsa, men oldindan aytganman, omon-omon nomi menga yoqadi, yaxshi ko'raman. Chunki menga nihoyatda qadrli bo'lgan nom bu. Meni jigarimni nomi. Keyin bizni bolalik paytlarimizda xalq shunaqa qo'shiqlari bo'lardi. Omon, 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 o'ynamasang holing yomon, o'yna, o'yna, o'ynamasang teringga tiqaman samon. Qo'shiqlari bor. Omon, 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 omon. Bu turkiy qavm 92 urug'ida hammasida omon degan gap bor, omonlik bor, omon omon bor. Omon bo'ling. Iloh. Omonlik sira ko'rmaylik, yomonlik. Yomonlik, ha? Pandemiyalardan chiqqan inson. To'g'ri. Hayot go'zal. Chidasak. Chidasak. Chidasak go'zal. Qoriga, qoriga. Ha, to'ppa to'g'ri. Yana so'ra,
Yaşasın. Yine birer yaşasın. Şükür kılıp bari. Topa doğru. Bugün bana şu hoş değiştirdik. Ama şunu ayıttın. Kelin. Oynamasın, oynamadınız ha. Bu kız kafa bulardı. Bu sefer oyladın. Oylat beni oyladın. Oyladın. Ama her zaman oylayalım. Oynayalım. Doğru, doğru, doğru. Oyun hayallerimiz fakat yakışılık bilen çember çağız. Teşrif için rahmet. Söyle rahmet. Hayat hakikaten hem güzel. Hayat güzel. Güzel. Bana şu güzel hayatımızı ilk kosteyim aslında. Yakışın sorular bol bolsun. Bol bol. Siz de bana sazlar, siz de bana şunu de hamkasplar baktığımız gibi aman bolsun. Endi muxlislarni ko'p kuttirmaymiz. O'zimizam juda bir ilhaq bo'lyapmiz. Mana shu qo'shiqni eshitgimiz kelyapti. Musiqasi juda chiroylida, qarang. Mana musiqasi eshitasiz. Ey boshlandi. Demak azizlar, Omonomon sahnasida Tolibjon Isroilov kuylaydi.